85 mingga mana shunaqa chiroyli dizayndagi ta'mirdan chiqqan, umuman gulxoy xonalari bo'lmagan alohida planirovkadagi 3 xonali kvartiramiz sotuvga chiqqi. Hozir video obzorimizni oxirigacha ko'ring, arziydimi yo'qmi? Albatta o'zingiz baho berasiz. Prixoshkamizdan obzorimizni boshladik. Marhamat, birinchi bo'lib mehmonxonamizni ko'rib o'tamiz. Skvoznoy planirovkaga ega, domning ikkala tomoniga ham derazalarimiz chiqyapti. Ikkita balkonimiz bor. Mehmonxonada ham, yotoqxonada ham ko'rib turganingizdek shinamgina sharoit qilingan. Mehmonxonaning yonida bizda uy bekalarimizga juda ham manzur keladigan oshxonamiz bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin, рабочая zona, stolovaya zona bo'lyapti. Bemalol tayyorlab, shu yerda ovqatlanasiz. Xonalarimiz radiator isitish tizimida, undan tashqari mana shu kafil qilingan joylarning hammasi teplый pol, issiq pol isitish tizimida isitib beriladi. Xo'p, endi bir kishilik bolajonimiz uchun sharoit qilingan xonamizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham radiatorlar o'rnatilgan, kerakli barcha mebellar qo'yilgan, bemalol dars qilishlari uchun, kompyuter qo'yishlari uchun sharoit qilingan. Bu kirib kelish eshigimiz bo'lyapti, ko'rishingiz mumkin. Keling, kvartiramizning asosiy yotoqxonasini ko'rib o'tamiz. 82 metr kvadratni tashkil etadigan ushbu kvartiramiz Samarqand shahrida Smart City yashash kompleksida joylashgan. Bilasiz, Smart City'dagi hamma uylar 7 qavatni tashkil etadi. Bu 4-qavatda joylashgan. Va so'ngida alohida sanuzlarni ko'ramiz. Marhamat. Ko'rishingiz mumkin, hojatxona hamda yuvinish xonasi alohida. Xo'p, kvartiramiz sizga yoqdi degan umiddamiz. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring.